2024 yılda Yeşil Makan Umumilli Loyihası doirasida Respublikamiz hududida 200 million tup manzarali ve mevali daraxt hamda buta ko'chatlarini o'tkazish reja qilingan. O'z navbatida har yili katta maydonlarga bog'lar barpo qilinishi, hududlarda millionlab ko'chat ekilishi, ushbu sohaga ham yangi innovatsion texnologiyalarni joriy etishni, suvsizlik va turli kasalliklarga chidamli har qanday iqlim sharoiti, cho'llangan zonalarga mos navlar yaratilishini talab qilmoqda. Jumladan bu borada O'rmon xo'jaligi ilmiy tadqiqot instituti biolaboratoriyasida soha olimlar tomonidan doimiy izlanishlar natijasida yangi navlarni yaratishga, xorijdan keltirilgan o'simliklarni iqlim sharoitimizga moslashtirishga erishilyapti. Ayni paytda biz O'rmon xo'jaligi ilmiy tadqiqot institutining in vitro laboratoriyasidamiz. Bu yerda mana ko'rib turganingizdek ko'chatlar tayyorlanadi. Mana oziq-ovqat moddaga ekib bo'lingandan keyin, o'zini vaqti kelgandan keyin bu tabiatga moslashtiriladi. Bugungi suhbatdoshimiz, demak, mana shu in vitro laboratoriyasida ilmiy izlanishlar olib borayotgan olim, qishloq xo'jaligi fanlari bo'yicha falsafa doktori Jamshid Timirov bo'ladilar. Aytingchi, mana shu usul qanchada nihol beradi? In vitro laboratoriyasida bu o'simliklarni intensiv, ya'ni o'sha vegetativ ko'payishda hozirgi zamonaviy, ya'ni mikroklonal usulda in vitro sharoitda ko'paytirish usuli hisoblanadi bu. Buni afzalliklari juda ko'p, juda yuqori. Birinchi navbatda oladigan bo'lsak, bu yerda mana hozir yashil makon loyihasi doirasida ko'chatlar ekilmoqda. Bu ko'chatlarni yetishtirish uchun bizaga ochiq dala sharoitida necha ming gektarlab yer maydonlari talab qilinadi. Bu usulda yetishtiriladigan ko'chatlar avvalambor mana shu yer maydonlarini 3-4 barobarga optimallashtiradi. Ko'chat yetishtirish jarayoni mana ochiq muhitda ekadigan bo'lsak 3 yil 4 yil vaqtni o'z ichiga oladi. Laboratoriyada sharoitida bu 2 barobarga qisqartiriladi. 1 yil 1,5 yil davomida bizaga tayyor ko'chat yetishtirib chiqariladi. Bundan tashqari afzalliklari yana bu ko'chat yetishtirish yetishtirilgan ko'chatlarimiz ochiq muhitga yetishtirilganga nisbatan har tomonlama biologik afzalliklarga ega. Tez o'suvchanligi, kasallik zarar kunandalarga chidamliligi va o'sha ochiq muhitda tez moslashishi bilan afzalliklarga ega. Yana bir qulaylik tomonlari buni yilni istalgan vaqtida o'sha doimiy joyga ekish imkoniyati mavjud. Mana biz faqat bilamizki, bahorda va kuzda ko'chat ekish mavsumi boshlanadi. Undan boshqa vaqtda ko'chat eka olmaymiz. Bu laboratoriyada yetishtirilgan ko'chatlarni esa yilni istalgan vaqtida olib borib joyga ekishimiz mumkin. Ko'karuvchanligi esa moslashuvchanligi 90-95% ko'rsatkichga ega. Shu xonamizni o'zida hozir 50 ming 60 ming donagacha ko'chatlarimiz bor. Bu demak 3 bosqichda bo'ladigan bo'lsa, bir yiliga bizlar 100-120 ming dona sog'lom o'sha ekishga yaroqli bo'lgan ko'chatlarni yetkazib bera olamiz. O'rmon xo'jaligi ilmiy tadqiqot instituti in vitro laboratoriyasi 2017 yilda tashkil etilgan bo'lib, hozirgi kunda 10 ga yaqin noyob manzarali o'rmonbob va dorivor o'simliklar mikroklonal usulda ko'paytirilmoqda. Laboratoriya xodimlarining olib borgan ilmiy izlanishlar natijasida Galubika, Malina, Xitoydan olib kelingan nektarga boy Evodia, Pavloniya daraxtining gibrid navlari hamda boshqa mevali va o'rmonbob o'simliklarni ko'paytirishga erishildi. Mana masalan, mana bu o'simlikni olib qaraydigan bo'lsak, bu podvoy deb atalar ekan, bu chetdan keltirilgan, ya'ni o'sha qurg'oqchilikka chidamli o'simlik. Bunga kelgusida olimlarimiz tomonidan mevali ko'chatlarni payvand qilinib, yangi nav yaratilmoqda. Ya'ni bu o'sha qurg'oqchilikka chidamli serhosil yangi nav yaratilmoqda bu yerda. Mana shunday ilmiy tadqiqotlarda bugun juda ko'plab, mana 10 dan oshiq ilmiy tadqiqotlar olib borilyapti. Har bir o'simlik o'sha ilmiy tadqiqotlarning mevasi bo'lib turibdi.